Assalomu alaykum. Chorva brend kanalimizda shaddiy obunachilar. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa videoni boshidan oxirigacha erinmasdan bittadan like bosib, qo'llab, paddishga qilib turasizlar obunachilar. Mondaqa toza liniyalik, qoni toza arasham qo'yiladi. Xudo xolasa narxini ham yeb ichish hamma yo'g'ini yetkazib beramiz obunachilar. O'sha Namangan viloyati, Namangan tumani arzonchilar va optimchilar qorasiga yetib kelganmiz. Videoni boshidan hojaga bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab turing. O'sha kanalimizda anchadan birin chiqarib, xudo xolasa obunachilarimiz tanigan o'sha O'tkirbek arzonchini qo'y fermalaridanmiz. O'tkirbek bormisiz? Obunachilar, xudo xolasa bugun amakimni qo'rasidamiz. O'zimizni qo'rani ham qo'yganmiz. Hozir bugun amakimni qo'rasiga kelganmiz. O'sha boshidan oxirigacha bor ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa bugun obunachilarimizga chiroyli qilib qo'ydi, qanaqa holatda yemlanishi hamma haligindaqalarini yetkazib beramiz obunachilarga. Yetkazib beramiz. Kam ko'sti bo'lsa pastga nomerlar qo'yib qo'yamiz, telefon qilib bilishaveradi. Telefon qilsa ham bemalol ma'lumot beriladi. Bor ma'lumoti beriladi. O'zlarining endi fikrlari bo'ladi. Fikrlari bo'yicha ham bemalol telefon qilib. Xudo xolasa obunachilar, kommentariyaga yozib ketsalar, xudo xolasa mol deysizlar, qo'y deysizlar, xudo xolasa hammasidan yeb ichishiga, xudo xolasa qo'y boqish sirlari qilib, chiroyli qilib video obzor qilib yetkazib beramiz. Obunachilar, videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab turavering. Xudo xolasa kanalimiz yangi, obuna qo'ying, obuna bo'lmay kelamiz. Mana hoji akamon jonivorlar qarang, voy, tozalaridan yig'ibsiz-a, O'tkirbek o'zi ham. Mo' qo'ylar qarang, jonivorlarda. O'zimiz ham ishqibozchilikka. Ishqibozchilikka. Akam o'zlari olib kelganlar. Ishqibozchilik hammasi liniyasi toza, qoni toza. Endi haligi-yu, bu qo'y boqishlarda ham haligi oldinlari solo boqardik bilsangiz. Oldinlar o'zimiz ham shu amakimni qo'rasida ham faqat solo edi. Hozir qo'chqorni ham aralashtirib, hamda qo'chqorni kamiga liniyaligidan olib kelib baqayapti. Liniyaligidan, qoni tozalaridan, mo' qarang obunachilar, mo'. Neslisidan ham bor. Endi liniyaligi ham haligi qirg'izni qo'yib bo'ychan bo'lar ekan. Bo'ychan bo'ladi, to'g'ri. Bo'ychan bo'lar ekan, eniga ham, uzunligiga ham zo'r ketar ekan. Hamma tomonlama kelaveradi. Shundan ham bir boqib ko'raylik dedik. Endi sizga ko'ryapmiz bular yaqinda kelgan. O'zgarib turib sal charchovi ham chiqmabdi shekilli, o'zi qo'chqorlar, mo' jonivorlar, qarang. Ponno, qarang, dumbarazlar. 11 oylik oshiq shunaqa bular. Hammasi qo'zi hali chiyorgani yo'q bularning ichida. Mana o nar tomondan ko'rsating, shu tozalaridan ham. Qarang, jonivorlardi. Toza liniyaligidan olib boqing, hoji aka. Qorang'iligi umuman ko'rinmayapti. To'g'ri. Biroq ana shu qo'ylar tillaga teng qo'ylar, shu qo'ylar. Qarang, jonivordi. Yuzi, qulog'i, yuzi ham hoji aka, mashalloh deb havas qilgan akalarimiz bittadan like bosib qo'yish olsin. Xudo xolasa qanday yem beriladi bularga O'tkirbek? Hamma yo'g'ini sekin bir voshdan boshlayveramiz. Bir voshdan boshlaydigan bo'lsa, bu yoqqa yuravering. Yemda o'sha tayyorlanadigan yeriga boramiz. Tayyorlanadigan yeriga, xudo xolasa. Obunachilar, mahayda yem pishiriladi O'tkirbek. Mahayda qaynatiladi. Qozon necha litrlik? Qozon 70 litrlik qozon. 70 litrlik qozon. Hozir mash qo'rada qo'ylarimizga bir mahal yetkazib beryapti. Bir mahalga. Hozir nimaga? Bir kunda necha mahal yemaydi o'zi? 2 mahal edi. Ertanman kechqurun edi. Ertalab kechqurun. Ertanman bir 6:30-7 atrofida yeydi. Kech tomon o'sha, kech tomon ham shunaqa. 6:30-7 atrofida. Bitta ham hashak yeydimi yo sug'orib qo'yiladi bo'ldimi? Hashak ham 3 mahal edi. Hashak ham yeydi yemdan keyin. Yemni oldin bitta sug'oramiz. Keyin yemini yeb bo'lgandan keyin bitta o'g'rini to'ldirib qo'yamiz hashakka. Keyin yana bitta hammasini to'ydirib sug'oramizda, yana bitta hashak solib qo'yamiz. Shu bilan kechgacha yeb yotaveradi. Yotaveradi. Shu kechki paytga yana qilamizda, sug'orib turib, hashak tashab yeb bo'lgandan keyin bitta yemni. Endi O'tkirbek yemimiz mana shu holatda pishadi. Shu holatda pishadi. Qarang obunachilar, nakka ham yolli ko'taydi ekan o'zi. Bunda pishiryapmiz dedim, hozir ozgina ortiq bilan bo'lib qolyapti-da bunda. Ozgina ortig'i bilan. Hozir yemni qaynatishga hali harakat qilmoqdik, birdaniga kelib qolganimizga birola qaytib o'tib ketyapti. Endi yem qaynatamiz. Hozir ortiqchasi bor ekan, buni bir hammasini savaramiz. Xudo xolasa keyingi safar batafsil hammasidan boshidan oxirigacha. Qo'y boqsang barakana shunda degani rost-da. Bolasini ham ko'rsatib qo'ying. Qo'y turaveradi-yu. O'zdaylar aborot oladi, bergan shayni tashlab beradi, tagi qatiydi. Tagi rosa ko'tarilganda haligi ko'chirasiz. Mana o'zi qarang. Mana obunachilar. Mana. Ne ko'chirasiz. Qiydinglar-da bu. Bitta haftaga yeb qo'ysangiz quriydi bu. Qattiq oladi. O'zini o'ziga hal qilib yemni qaynatib, yana o'ziga beramiz.
Xolasa bularni ham berishni boshlaymiz. Qanchadan berishini hamma yo'g'ini aytib ketilaveradi. Hali shashilmang videoni. Voy, hoji buva. Xotirjam bilashib olaverim. Bugun sal bunday video bo'lmaydi, ishonavering. Bu yoqqa yuring endi. Hammaga ham manfaatli video bo'ladi bugun. Xolasa mana. Kepak. Kepak bor mana. Bunusini ham ko'rsatib keting. Bunisinimi? Haliginda Makka bor-ku. Aha. Makka bilan bug'doyda haligi Un yarma qilib qo'yargan. chiqarilgan. Ha, yarma qo'yargan mana. Gap yo'q, qarang, obuna. Unimasi undan sal bir pog'ona balandroqda turadi, yarmas. Qarang. Mana. Kekir yotaveradi, Hozir ko'rsatdimmi qozon? Aha. Qozonni o'zida mana Makkani o'zidan tashlaymiz. Makkani o'zi pishiriladi unda. Makkani mana pishmagan holatini ko'rib turibsiz-a? Pishmagan holat. Pishmagan holati. Buni tashlaymiz va qarab turing, solishtirib ham beraman. Aha. Mana obunachilar, pishmagan holati bu. Qarang, bittadan like bosib turavering aka. Mana tursinlar. Mana. Pishgan holati mana. Aha. Mana pishmagan holati. Qanchalik farqi bor? Qarang, yollik bitaydi ekan, o'zi Makka. deydi, mana. Bir paqir tashlasak Makkadan. Aha. Makkadan bir paqir tashlasak, suvda 2 paqir kuyamiz. Suv Birga ikki paqir. ko'payadi bu. Bab-baravar Ha, ko'payadi. Ko'payadi bu. Shuning uchun ham foydasi yaxshi bo'ladi. Hozir qo'ylarimizdan Natija ham yaxshi bo'ladi, natija. bo'ladi. Qisir qo'y olib, qo'chqori borlar. Qo'chqor qo'shib qo'ysa, yemni ichida hali ko'payib turaveradi o'zida-o'zi. O'zi ko'payaveradigan. Mana o'z qo'chqor qo'shib qo'yganmiz. Hozir bo'g'ozi ham bor ichida. Hozir yana bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Shu orada haligi sal oldinroq tug'ib qo'yadigan bo'lsa, mana Qur'on haftaga yaqin bir 2-3 oy qoldi deydiga. 2-3 oyda 3 oy oldin tug'ib qo'ydi deyilganda ham 3 oy vaqtdan keyin bolasini olib qolayini Qur'on hafta sotib olsa ham bo'laveradi-da. Bittasi qo'yda qolaveradi. Qo'yda o'z qolaveradi. O'zidan ko'paytirib, o'z chorvachilik shunaqa bo'ladi-da o'zi. Chorvachilik o'zi chorva bilan baraka deydi-yu. Mana o'zi haligida uyda qo'y turgani ham yaxshi deydi-yu. Haligi po'choq degan narsalarda ne tashlab qo'ysangiz o'zi yo'radida. Mana. Jonivorlar. Qarang, bu yerda necha boshi bor, O'tkirbek? Hozir qo'chqor so'lig'i aralashib bir 30 boshdan oshiqroq bor. 30 boshdan oshiqroq. Ha, 40 ga yaqin bor. Hozir ularga endi azina qonni to'yib yotibdi o'zi. Bitta ko'rsatamiz. O'zi hammasi yotibdi o'zi. Mana obunachilar. Jonivorlar, voy, hoji aka, havas qilgan bo'lsangiz bittadan like bosib, kanalga bitta obuna bo'lib qo'ying. So'liqlar ham bor, so'liqlar. Bunaqasi qo'ra bo'ladi desang. Jonivorni qarang, yemga tashlanishini. Hashagini ustiga tashlab qo'yamiz. Hashagini ustiga tashlanaveradi. Ertanman beramiz Mana dedim-ku. obunachilar. Aha. Ertanman shu bir o'zimdan kelganligi. Bitta yeydi, kechki tomon yeydi. Kechgacha mononi yeydi, haligi oxirida qolib ketadi iskitkasi. Aha. Iskitkani olib turib, drabilka bor. Drabilkaga yana bitta tashlaymiz, yana da mayda qilib chiqaraveradi. Yana ham mayda qilib chiqarib beradi. Bundan ham maydaroq qilib, ha? Bundan ham maydaroq qilib chiqarib beradi. Gap yo'q. Turib, kepak chanchib bersak, bitta qo'ymay yo'q qoladi. Oxirigacha yeb qo'radi. Mana obunachilar. Ko'ryapman-da, haligi mashina iskani qoplab turib, mashinaga beryapti. U kerak yo'q narsa. Bu endi Beravering bularga. Baribir ham pulga olingan narsa-da mana bu. To'g'ri. Haligindaqa moshpiris bu. Hali drabilkada o'tib ketib qoladi-da, qarimo kaltaga. Ha. Valloh. Bu yog'ida ona bolasidan ham bor ekan mana obunachilar. O'tganda bular oldi tug'ish boshlab bo'ldi. Oldi tug'ishni boshlab ham bo'ldi. Mo jonivorlar, qarang, voy. Mana shu qo'ylardan tushadi, hoji aka, dollarlik qo'ylar ham. Qarang. Qo'chqarni yaxshisidan qo'shsangiz hoji aka o'zi bolani ham yaxshi beraveradi. Bo'g'oz bu ham. Qarang, jonivor o'zi qonni ham ikki tomonga tashlab qolibdi o'zi. Badaniga ham ahamiyat berib qo'yishaveradi. Bu badani bor-ku. Badani ham bir xil, tekisda. tekis. Bolani olgandan keyin mana o'sha bir oy o'z g'uval haftaga ham bir oy atrofida qoldi-da, bir oy oshdi. To'g'ri. Bir oy emlab berganda ham bolani ancha katta qilib qo'yadi. Bolasi katta bo'lsa, bolasini sochsa ham o'zi birga bir poyda qilaveradi. Ha, poyda qilaveradi. O, ikkita qo'chqorimiz ham bor. Ikki dona qo'chqori ham bor. Bular yemini ham yeb olib chiqilgan o'zi O'tkirbek. Mana obunachilar. Jonivorlar. Voh, jonivorlar qarang. O'ta go'zal-yu, O'tkirbek. Jonivorni qarang. Sotiladiganlari bo'lsa ham telefon qilishsa
top halik berilaveradi. Hozir mana shu qo'roda hamma qo'ylarni ko'rsatyapmiz. Aha. Endi amakimdagi o'zlar nomerini qo'yib qo'yamiz. O'zlarini nomerlar qo'yib qo'yiladi. Qaysi qo'y yaqqan bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqa chiqishaveradi. Sotilmaydigani yo'q. Mana shu qo'y yoqda bitta Telegramdan tashlab beraman o'zini video qilib deysizda, xotirjam tashlab beraman. Telegramdan syomkalarigacha qilib tashlab berilaveradi. Tashlab beradilar. Gap yo'q. O'zi mana qo'ra qilinadi-yu. Aha. Qo'ra qilinganda ozgina tomini balandroq qilsa, hashagini o'ziga bosib qo'yilaveradi-da. Hashagi o'ziga ketaveradi. Ha, o'ziga ketaveradi. Gap yo'q, mana obunachilar. Aytayotdim-ku, buni o'ziga o'zi aylanaveradi deb. Aha. Ana o'z tagiga ancha ko'tarilib qolibdi. Tagiga qum bo'lib yotibdi-yu. Aha. Mana u seminni qirg'ani ko'ryapsiz-a? To'g'ri. Shu seminni qirg'ani bo'ladi. Tagi ko'tarildi. Aha. Tagi ko'tarildi. Shu bo'yi bo'lganda ko'chiramiz. Ko'chiramizda endi haligi sharoitga qarab bitta yeyasiz, quyoshda haligi quyoshga qarshi. Bitta qurg'ondan keyin bir yerga taylab qo'yasiz. Biz mana bunda qilib terib qo'yganmiz. Mana obunachilar mayna qilib tahlab qo'yib, xotirjam o'zini yemini qaynataveradi. Qaynatib beraveradi. Gap yo'q. Xudo xolasa, hammasi Qo'chqor O'tkirбек. Bular hammasi Qo'chqor. Bularni ham telefon qilishsa, aloqa chiqsa sotiladi bular ham. Mana shunaqa qo'y boqishlar ham hammamizga nasib qilsin valla. Hammamizni qo'ramizda 100 talab, 200 talab. Ichkarida ham bu oldin mol boqardik. Aha. Mol deyishiga chidasang, qo'yni o'lishiga chida degan ekan. Aha. Ichkarida ham qo'yimiz bor. Ichkarida ham bor. Ha, molga qaraganda mana bunaqa ichkarida ham bor ekan. Molni puliga 4 ta qo'yib qo'ysangiz o'sha yaxshi ekan. To'g'ri, mol deyishiga chidasang baqqa. 4 ta qo'yib qo'ysangiz o'sha yaxshi ekan-da, nimaga? Qo'yda haqiqatan bor-ku. 4 ta, mol bitta. 4 ta suytadim, bittasi suytadim. 4 tasida. 4 ta suytadi. Kamiga mana bitta Qo'chqor deylik, 3 ta so'liq deylik. O'zida ko'payib ham turaveradi ekan. O'zidan o'zi ko'payaveradigan varianti ham bo'ladi, obunachilar. Mondaqa Qo'chqordan O'tkirбек o'zi bir dona tushib bersa yetadi. Ha, xudo xolasa ana shunaqasi. Mana obunachilar, jonivorni qarang, maynaqa go'zalidan boqish hammamizga ham nasib qilsa, yaxshi niyat deydi-yu. So'liqlarga ham ahamiyat berish kerak-da, lekin mana so'liqlar ko'rsatingizda toza sorisidan tashalgan. Toza sori. Ha, zotga so'raydigan bo'lsa ham toza simjon sorisi. Dumba, raznes hamma tomonlama kelishgan variantida. Qo'chqorni ham bitta ko'rsatib qo'yasiz, 80 liniyasini qo'shib qo'yganman. 80 liniya Qo'chqorimiz. 80 liniya. Qarang, yuzlari ham oq yuz, aka. Qulog'i 20. Qarang, qulog'i 20. Razretga endi mana obunachilar. Endi chinyorda. Chinyorda so'liqlar qo'shib qo'ydim. Endi har xilda mana buni qo'ylar ko'rsatingda. Mana yangi. Aha. Haligi. Mana shuni kichkina qo'yni ko'rsatingda. Mana jonivor. Hozir qo'ylardan ham ancha farq bo'lib turibdi-yu. Kichkina ham desa og'riq, nimagaki? U qo'yimiz boladan ajragan. Boladan ajragan u. Suyagi ham ozgina kichkinaroq, nimaga qali bozorda ham aylanib tursa boladan ajragan. Bo'yi kichikroq qo'ylar arzon qulayroq bo'ladi. To'g'ri, aynaqadan tashlab qo'ysa ham bo'yi past qo'y bor, semirgani zo'r. Semirgani bo'ladi. Ana shunda foyda qilib qoladi. Haligi bo'yi past, kichkinaydi deb egasi ham arzon berib qo'yadi qo'ydi. Shuni ustiga yetib ketadi. Bitta boqqandan keyin, bitta yemlangandan keyin. To'g'ri. Qo'y bitta semirib bersa, shuni ustidan yetib ketadi buni. Xudo xolasa O'tkirбек bugunga shulari. Bugunga shular xudo xolasa. Like-ni bosib, kommentariyaga izohlarda yozib ketaveradi. Kimga qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, chiqarib berishga harakat qilamiz. Masalan, telefon raqamlarigacha qo'yib ketiladi. Bilmagan ma'lumotlarini Prostaligida qatta mana qo'llab-quvvatlab tursa bo'ldi. To'xtamaymiz. qo'llab, like-ni bosib, paddishga tursa, xudo xolasa obunachilar bugunga shular. Bittadan like-ni bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb like-ni bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Obunachilar hammamizni qo'ramizdan mayna Qo'chqorlardan 100 talab, 200 talab boqish hammamizga nasib qilsin. Videoni oxirigacha ko'rgan akalarimizga hammaga rahmat. Hammamiz chorvamizga Alloh barakani bersin. Keyingi videolarda ko'rishguncha